Xo'p, yurtdoshlar. Assalomu alaykum hammaga. Sog'misizlar, omonmisizlar? Xudo xohlasa, Lider nomer 1 To'rtko'l kanalini yangi obunachilari. Toza kanalimizning obunachilari. Yine. Va'da berilgandek, Anvar ham bir emas, ikki emas, uch emas, to'rt dana televizorni o'zini yangi obunachilari uchun bergan ekanlar. Xudo xohlasa, hozir Albatta. olib Ava, hozir xudo xohlasa shu 62 mingdan ziyod kommentariy bo'lgan. Shuni hozir g'oliblarni aniqlaymiz. 4 dana televizorni omadli insonni aniqlab, shuni рандомный programma orqali, ya'ni sun'iy nima deydi, aytaylik. Albatta, sun'iy intellekt рандомный programma orqali aniqlaymiz hozir. Albatta, sharti shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak, shu videoni tarqatib maksimal yaqinlaringizga va Lider nomer 1 To'rtko'l kanaliga obuna bo'lgan bo'lishingiz shart. Yurtdoshlar, kelasizlar, shunday ko'rsatasizlar, obuna bo'ldim deb televizorda izlab ketsanglar bo'ladi. Hozir xudo xohlasa, adashmasam, shu video va ссылка sini kopiya etamiz, yana ссылка sini kopiya etamizda va bizani ishonchli random programmamizga bosamiz ustuna, yurtdoshlar. Xo'p, yine 62 ming kommentariy, yurtdoshlar, 62 ming kommentariy, xudo xohlasa bosamiz. 62 ming kommentariyani hozir ochadi. Ko'rib turganlaringizdek va eng omadli bizani klientlarimizni, bizani obunachilarimizni aniqlaymiz xudo xohlasa. Hamma tayyor bo'lsa, boshqalik bo'lmasa, birinchi televizorni g'olibini aniqlaymiz, yurtdoshlar. Bosdik. Bismillah, ketdi. Birinchi televizorni g'olibi. Oho, 3 akkaunt yana. Zo'r, Zo'r gap yo'q. Gap yo'q. Muhammad Ali 73 72. Buni skrinshot etmasak bo'lmaydi. O'sha akkaunt bilan kelasiz, xudo xohlasa. Obuna bo'lishingiz, obuna bo'lgan bo'lishingiz shart. Yine yurtdoshlar, obuna bo'lgan bo'lishingiz shart. Hozir tekshiramiz, biz obuna bo'lganmikan? Aytgan telefonni bizlar prямой efirimizga yetib turibdi. Sizda o'sha akkauntni o'zimdan kiring. Telefoningizda bormi shu akkaunt? Ha, yo'q, bunda bor. Bo'ldi. Esa giring, o'sha akkauntni yozing. Tekshirib ko'ramiz yine, yurtdoshlar. Muhammad Ali. Ava. Muha точка Точка. Madali. Aha, 73 72. Ko'rsting. O'sha akkaunt yurtdoshlar. Xo'p, o'sha akkaunt, yurtdoshlar, hozir giramiz, obuna bo'lganmikan, yo'qmikan ko'ramiz. Lider kanalini. Xo'p, obuna bo'lgan ekan yurtdoshlar, Obuna xudo bo'lgan. xohlasa. Tabriklaymiz, sizlar joyidan bir dana televizor yutib oldingiz, xudo xohlasa. Albatta. Va ikkinchi televizordan g'olibini aniqlaymiz. 7 bo'lmasa, bir utgan odam ikkinchi utmaydi. Chunki bir akkaunt, yurtdoshlar, 10 ming kommentariyadan ham ko'p yozganlar bor. Mumkin. Ikkinchi g'olib Gulnoza 93 akkaunti. Tekshirib ko'ramiz. Agar obuna bo'lmagan bo'lsa, berilmaydi, bilasizlar. Boshqa odam aniqlaymiz. Albatta. Gul нижний тире Noza нижний тире 93. Yurtdoshlar. Ha, bu telefondan bor, to'g'rimi? Gul kim? Gul Noza. Gul Gulnoza oxirida 93. Rasm yo'q, ha? Rasm yo'q. Xo'p, obuna bo'lgan ekanlar yana. Ko'rib turibsizlar. Obuna bo'lgan ekan, demak televizor beriladi. Muborak bo'lsin, bir dana televizor, xudo Ikkinchi xohlasa. g'olibni aniqladik. Gap yo'q. Uchinchi televizorni g'olibini aniqlaymiz endi, xudo xohlasa. Gap yo'q. Yetdi. Uchinchi televizorni g'olibi, e'tibor bering, yurtdoshlar, Miraliyev Shayxuddin. Inshi, o'sha akkauntini. Omad Yozib ishingizga ko'ramiz. debdilar. Uchinchi televizorni g'olibini aniqladik, yurtdoshlar, Miraliyev Shayxuddin. Miraliyev Shayxuddin. Shay Xushqazvoni. On. Ev Shay Miraliyev. Ha, Miraliyev. Ev Ev I Yev Yev. Yev. Shayx Mana ben yozib qo'yaman. Emas, o'zing qarab ber shuni. Shayxuddin. Qaysi yigit bilan брат ekan? Tipga o'xshaydi. Yine Kaski. Ko'rdinglarmi, obuna bo'lgan ekanlar. Ya yurtdisizlar, obuna bo'lgan ekan biza Lider nomer 1 To'rtko'l. Xudo xohlasa. Ko'rib turganlar. Biza shu akkauntdan tabriklaymiz, xudo xohlasa. Endi bo'lsa, yurtdoshlar, To'rtinchi. To'rtinchi akkauntni g'olibini ham aniqlaymiz. Xudo xohlasa. To'rtinchi televizorni g'olibi. Bismillah. Bir utgan odam ikkinchi utmaydi. Chunki bir akkaunt ko'p-ko'p yozib tashlagan, yurtdoshlar, xudo xohlasa. Uhu. Surayya Ashurbayeva omad, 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 omad deb yozib tashlagan ekanlar. Dim ko'p yozganlar menimcha. Skrinshot atib qo'yamiz. Chiqdi. Surayyo Ashurbayeva. Ashurbayeva, Boyeva. Utsam bir xilda. Nima? Obuna bo'lgan ekanlar. Tabriklaymiz. Xudo xohlasa nasib etdi. 4-chi televizor. Xudo xohlasa bemalol kelaveringlar shu akkauntlar bilan sizlarga shu televizorlarni berib beramiz. Obuna bo'lgan ekansizlar. Bizlarni qo'llab-quvvatlab, like bosib turganlar hammaga rahmat aytamiz. Hali shu bilan to'xtab Yo'q. qolmaymiz. Endi Oybek 10 ming bo'lgan vaqtimdan bir syurpriz qo'yib bersak. Avon. No taklif etasan. Endi lider nomer 1 4 yil kanali 10 ming bo'lishini oz qolib turibdi, yurtdoshlar. Likelarni bosasizlar, kommentariyani yozasizlar. Xudo xohlasa video qilib obzor etib chiqaramiz. Albatta, albatta. Yana. Bu televizor emas, bundan ham katta Kattaroq podarkalarni qo'yib beramiz. Xudo xohlasa shu 10 ming obunachi bo'lgan vaqtimizda sizlar uchun shu aytib o'tamiz, bir kattaroq narsalarni qo'yamiz, xudo xohlasa. Anvar aka, katta rahmat xalqimizga shunday ajoyib Sizlar ham rahmat imkoniyatlar. deb qo'yamiz. Yana. Lider nomer 1 tanlovda adashmanglar, bemalol kelaveringlar efirdagilar hammaga rahmat aytamiz. Sog' salomat bo'linglar. Xudo Keyingi xohlasa. efirlarda ko'rishguncha yetkazgan vaqtlaringizga Rozi bo'linglar. rozi bo'linglar.